Assalomu alaykum kanalimizga xush kelibsiz. Qadrli kanalimiz a'zolari, ushbu video lavhani tinglab bo'lib, like yoki dislike tugmasini bosasiz degan umiddamiz. Sizning fikringiz biz uchun muhim. Immunitetni oshiruvchi 2 tavsiya bilan tanishing. 1. Nahorga 1 piyola yog'li sutga sarimsoqni bitta bo'lakchasini mayda qirg'ichdan o'tkazib qo'shib iching. Bu immunitetni oshiradi, ichki a'zolarga juda foydali, gijjalarga yaxshi ta'sir qiladi. 2. Bir kosa sutni shopirib-shopirib qaynatiladi. Iliqroq holatga kelganda bir qoshiq toza asal va bitta tuxum chaqib yaxshilab aralashtirib ichiladi. Buni kunda 2 mahal ichsa juda yaxshi samara beradi. Xonaki tuxum bo'lsa yana ham yaxshi. Bundan qon ko'payadi, yuzga qizillik yuguradi, immunitetni ko'taradi va quvvatni oshiradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.